Provokar Chatqalov va Qurama tog' tizmalari oralig'ida joylashgan Ohangaron tumanining muhandislik kommunikatsiya ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish infratuzilmasi yanada rivojlantirilmoqda. Ohangaronliklar hayot darajasi, turmush sifati har tomonlama yaxshilanmoqda. Navbatdagi lavhamiz hududdagi ana shu o'zgarish, bunyodkorlik jarayonlaridan tayyorlangan. Bugun Ohangaron tumani rivojlanishining muhim davri, o'ziga xos bosqichida. 2021-2022 yillarda Toshkent viloyatining Ohangaron tumanini kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori chin ma'noda Ohangaronliklar uchun katta tuhfa bo'ldi. Ushbu hujjatda hududning resurslaridan oqilona foydalanish, mavjud rezervlarni to'la ishga solishga alohida urg'u berilgan. Sanoat, qishloq xo'jaligi, xizmat ko'rsatish va oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish tumanning o'sish nuqtalari deb belgilangan. Xususan 2021-2022 yillarda Ohangaron tumanida umumiy qiymati 11,5 trillion so'mlik 527 loyiha amalga oshiriladi. Natijada 13192 yangi ish o'rni yaratiladi. Alohida qayd etish joizki, tumanning Ungut mahallasida ham ulkan islohotlar amalga oshirilmoqda. Ohangaron tumanining Ungut qishlog'ida 2000 dan ortiq aholi vakillari istiqomat qiladi. Ungut qishlog'ini mana shunday temir yo'li va A373 yo'li ikkiga bo'lib turadi. Yuqori qismidagi qishloqda juda ko'p muammolar bor. Ularda bog'cha, maktab bo'lmagani sababli ular bolalarni mana shunday temir yo'llardan, avtomobil yo'llaridan olib o'tib, pastki qishloqqa olib borishlari kerak. Turli fojialar afsuski yuz bergan. Yuqori qishloqda istiqomat qiluvchi aholi vakillari uzoq yillardan buyon yuqori tashkilotlarga murojaat qilishga mana shu temir yo'l ustidan avtomobillar uchun yo'l o'tkazishni qurib berishini. Va bu murojaatlar afsuski qog'ozlarda qolib ketgan, hal etilmagan. Bugungi kunda esa Ungutda juda katta o'zgarishlar amalga oshirilmoqda. Tabir joiz bo'lsa, Ungutning yuqori qismini anklav hudud deyish mumkin. Aholi bandligi uchun sanoat korxonalari mavjud emas. Na maktab bor, na bog'cha. Mahallaning idorasi ham yo'q. Fuqarolar temir yo'l orqali aholi va avtomobillar uchun zamonaviy o'tkazgich qurishga ruxsat so'rab, qancha eshiklarni taqillatmadi deysiz. Afsuski, umid eshiklari shu kungacha ochilmagan edi. Davlatimiz rahbarining Ohangaron tumanini rivojlantirishga oid maxsus qarori va prezident vakilining Ungut qishlog'iga tashrifi aholi hayotini butkul o'zgartirib yubordi. Oldingi paytlarda juda ko'p joylarga murojaat qilganmiz, lekin bironta bir vaziyat o'zgarmagan. Doimo kelar edi, va'dani berardi, ketar edi. Biron bir o'zgarishlar bo'lmas edi. Prezident vakili kelib, mana shu yerda suhbat o'tkazib, mana shu xalqimizning bir muammosini o'rgandi. Shu mana muammolar mana tez kunda hal bo'ldi desa ham bo'lardi. 40 yildan beri bu muammolarimiz hal bo'lmay yurgan edi. Temir yo'l ustidan ko'prik o'tyapti. Mahallamiz nihoyatda xursand. Bu bundaqa hech qachon bo'lmagan. Oldingi paytlarda mana shu yo'l yo'qligidan ayollarimiz juda qiynalgan. Tug'ruq paytlarida yosh bolalarimiz ham mana shu kasal bo'lgan paytda tez yordam tepaga chiqa olmasa edi, shu bolalarimizni nasl ko'tarib olib tushardik. Undan tashqari yana mana qari chollarimiz, kampirlarimiz, ulug' yoshdagilar ham asfalt yo'lga tushishga qiynalib, bolalari orqasiga apichlab pastga olib tushar edi. Mana bularning guvohi bo'lganmiz. Mana endi Xudo xolasa yo'l o'tkazish mana qurilmasi bo'lyapti. Bu biz uchun juda qulay. Ulug' yoshdagilar nihoyatda xursand. Mana bu bolalarimizni xursandchiligini aytsangiz, endi bolalarimiz hozir mana veliklarda uchishini ko'rsangiz, kolyaskalarda ayollarimiz bemalol kolyaskalarda haydab, nevaralarimizni olib yuribdi. Mahallaga kiraverishda peshlavhaga ko'zimiz tushdi. Unda mahallabay tizim orqali amalga oshiriladigan chora-tadbirlar rejasi aniq ko'rsatib qo'yilgan. Ochig'ini aytish kerak, bu ham ochiqlik siyosatining bir namunasi. Fuqarolar, mahallamiz hududi qachon obodonlashtiriladi? Maktab, bog'cha qurilishi bo'ladimi? Yozda chang, qishda loy yo'llar asfalt bo'ladimi o'zi deb hokimiyat vakillarini so'roqqa tutmaydi. Hududda qanday ishlar amalga oshirilishi va qancha vaqtda yakunlanishi haqidagi ma'lumotlar peshlavhada aks etgan.
Hududdagi 6,5 kilometr yo'lga asfalt qoplamasi yotqiziladi. Buning uchun 3,1 milliard so'm mablag' ajratilishi ko'zda tutilgan. 1 kilometr elektr tarmog'i ta'mirlanadi. 24 ta temir beton tayanchlari o'rnatiladi va bitta transformator ta'mirlanadi. 420 ta xonadonga aqlli gaz hisoblagichlar o'rnatiladi. Eng quvonarlisi mahallada 120 o'rinli maktabning qurilish ishlari allaqachon boshlab yuborilgan. Loyiha qiymati 3,5 milliard so'm. Zamonaviy maktab joriy yilning sentyabr oyidan o'quvchilarni qabul qilishi rejalashtirilgan. Bundan tashqari, 90 o'rinli maktabgacha ta'lim tashkiloti qurilishiga start berildi. Loyiha qiymati 3,4 milliard so'm. Bog'cha joriy yilning sentyabr oyida o'z eshiklarini ochadi va bolajonlarni qabul qiladi. Shuningdek, mahalla idorasi ham qaytadan qurilib, foydalanishga topshiriladi. Prezidentimiz vakili keldi. Bizga meni shaxsan prezident jo'natdi. Shu yerda shunaqa mahalla bor ekan, shu yerda mana shunaqa aholi qiyinchilik ahvolida yashar ekan deganda biz ko'p va'da yetishganmizda ishonmadik. Lekin o'sha aytib turib bo'ladi dedi, bog'cha bo'ladi, yo'llar asfalt bo'ladi dedi, maktab bo'ladi dedi. Hammasi bo'ladi, sentyabrgacha bo'ladi hammasi va'da berdi. Olmas. Shunaqangi xursand bo'ldik, mahalla shunaqangi xursand bo'ldik. Keyin hafta o'tar o'tmas shunaqangi ish boshlanib ketdi mahallamizda. Mana hozir shag'al yotqizdi hamma joyga birinchi o'rinda shag'al, chunki bu yerlar shag'al ko'rmaganda loy. Mana hozir boshlang'ich emas, mana 11 yillik katta sinf maktab boshlanyapti. Mana yonimizga bog'cha bo'lyapti. Biz bundan rosa ham xursandmiz. Biz mahallamiz nomidan, biz prezidentimizga, prezident barcha vakillariga, rahbariyatlarga, ishlagan barcha mana shu tashkilot rahbarlariga minnatdorchiligimiz bildiramiz. Tumanda yana bir mahalla borki, unda ham aholi vakillari ta'bir bilan aytganda ko'z ko'rib quloq eshitmagan o'zgarishlar amalga oshirilmoqda. Bu Yonariq mahallasidir. Ikki qishloqdan iborat ushbu mahallada 5000 ga yaqin aholi istiqomat qiladi. Yo'llarimiz xarob ahvolda edi. Loy, yurib bo'lmaydigan yo'llarimiz ham bor edi. U yo'llarimiz ham shag'al solinib, 8 kilometr yeri asfalt qilish rejalashtirildi. Simyog'ochlarimiz juda eskirgan, avariyna holatda edi. Bularni yangisiga beton slablarga almashtirish rejalashtirdi. Qishlog'imiz ikkita ko'chasida ichimlik suv muammosi bor edi. 15 kilometr yangi ichimlik suv tarmog'i tortiladigan bo'ldi. Aholimiz bundan juda mamnun. Qishlog'imiz shuncha o'zgarishlar bo'lishini kutmagandi. Katta o'zgarishlar bo'lyapti. Hududda 300 nafardan ortiq maktabgacha ta'lim yoshidagi bolalar bor, biroq mahallada birorta ham bog'cha yo'q. Shu sababli bolalar qo'shni qishloqlar yoki Ohangaron shahridagi bog'chalarda tarbiyalanmoqda. Ularning uzoq manzilga borib tahsil olishi ota-onalarga qiyinchilik tug'dirayotgani ham sir emas. Davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti qurish masalasi har yili ko'tarilgan bo'lsa-da, dasturdan dasturga o'tib ketavergan. Davlatimiz rahbarining tumanni rivojlantirish borasidagi qarori so'nib borayotgan umidlarni qayta alangalatdi. Mana mahallada 180 o'rinli zamonaviy bog'cha qad rostlamoqda. Aholining xursandchiligini aytmaysizmi? Qishloqda bog'cha degan narsaning o'zi bo'lmagan. Bog'cha qurilyapti. Bu ham yurtimizda qishlog'imiz obodonchiligi. Nevaralarimiz, chevaralarimiz bu bog'chalarda o'nib o'ssa, biz ham xursand bo'lamiz. Endi bu yurt obodonchiligi. Shu bitta qishloqda shunchalik e'tibor bo'lyapti. Prezidentimizga mingdan ming rahmat. 2021-2022 yillarda tumanning muhandislik, kommunikatsiya, ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish infratuzilmasini rivojlantirish uchun jami 282,9 milliard so'm qiymatdagi 85 ta loyiha shakllantirildi. Jumladan 188 ta tayanch ustunlar o'rnatildi. 12,5 kilometr elektr tarmoqlarini tortish va almashtirish ishlari olib borildi. 7 ta transformator ta'mirlandi va bitta yangi o'rnatildi. 54,2 kilometr yo'l ta'mirlandi, 23,1 kilometr qismida asfalt yotqizildi. 31,1 kilometrga shag'al to'kildi. Tumanda ichimlik suvi bilan ta'minlash darajasi 65%dan 85%ga oshadi. 10 mart holatiga ko'ra 2,6 kilometr yangi tarmoq qurilib, 6,4 kilometr tarmoq ta'mirlandi. Jami 167 million so'm sarflandi. Eng muhimi, mazkur muhandislik kommunikatsiya tizimlari bo'yicha loyihalarni amalga oshirish hisobiga aholining yashash turmush sharoiti yanada yaxshilanishiga erishiladi.